O'zbekiston Respublikasi fermer xo'jaliklari va tomorqa yer egalari kengashi mas'ullari Gulmirza Sitak fermer xo'jaligi paxtakorlari bilan uchrashdi. Tumanimizda kun sayin marraga yaqinlashayotgan fermerlar ko'p. Bugungi kunda qaysi fermer xo'jaligi dalasida bo'lsangiz, qizg'in mehnat pallasiga guvoh bo'lasiz. Kuz oyining har bir lahzasini g'animat bilib, yig'im-terim suratiga surat qo'shayotgan ijarachi dehqonlar, ko'ngilli hasharchilar esa paxta dalalari boshida yaratilgan shart-sharoitlardan mamnun. Joriy yilning 22 sentyabr sanasida O'zbekiston Respublikasi fermer, dehqon xo'jaliklari va tomorqa yer egalari kengashi raisining o'rinbosari Haydar Tojimurodov hamda Qoraqalpog'iston Respublikasi fermer xo'jaliklari va tomorqa yer egalari kengashi raisi Dusinboy O'tarboyevlar Gulmirza Sitak fermer xo'jaligi dalalarida bo'lishib, yig'im-terim ishlarining borishi, terimchi va ko'ngilli hasharchilar uchun yaratilgan shart-sharoitlar bilan tanishdilar. Choykol ovulidagi Gulmirza Sitak fermer xo'jaligida ham yig'im-terim mavsumi ishlari yaxshi tashkil etilgani bois, ijarachi terimchilar va ko'ngilli hasharchilar hamjihatlik bilan mehnat qilishib, fermer xo'jaligi xirmonining tobora yuksalishiga munosib hissalarini qo'shmoqdalar. Ovul hududidagi Davronbek Sitakov rahbarlik qilayotgan mazkur fermer xo'jaligi dehqonlari joriy qishloq xo'jaligi yilida 60 gektar maydonga baraka urug'i qadab, Amudaryo Teks mas'uliyati cheklangan jamiyat shaklidagi klaster korxonasi bilan 192 tonna paxta topshirish bo'yicha shartnoma tuzishgan. Ushbu shartnoma rejani sharaf bilan bajarishga ahd qilgan fermer xo'jaligi paxtakorlari g'o'za parvarishi bilan bog'liq barcha mavsumiy agrotexnik tadbirlarni o'z vaqtida sifatli ado etdilar va dalalarda mo'l paxta hosili yetishtirdilar. Ayni kunda xo'jalikda hosil yig'im-terimida kuniga 100 nafarga yaqin terimchilar va ko'ngilli hasharchi yoshlar ishtirok etishmoqda. Ularning g'ayrat-shijoatlari bilan fermer xo'jaligi dalalaridan kuniga 11,5-12 tonnadan yuqori sifatli paxta xomashyosi yig'ib-terib olinmoqda. Fermer xo'jaligi dalalarida mehnat qilayotgan ko'ngilli hasharchilar orasida ko'p ming kilogrammchi terimchilar talaygina. Terimchilarga ish haqlari har 5 kunda hisob-kitob qilib borlayotgani tufayli terim surati ham sifati ham yuqori. Qizg'in mehnat maydoniga tashrif buyurgan mas'ullar fermer xo'jaligi ijarachilari kuniga birgalashib salkam yarim tonna paxta terayotgan opa-singil O'rozgul Sitakova hamda Miyassar Gulmirzayevalarga O'zbekiston Respublikasi fermer xo'jaliklari va tomorqa yer egalari kengashi tomonidan sovg'alar topshirishdi. Xo'jalik dalalarida hosil mo'l, yetishtirilgan hosilning bir misqolini ham nobud qilmay yig'ishtirib olishga harakat qilayotgan xo'jalik paxtakorlari avvalo paxtaning toza, chanoqlarda qoldirmay terilishiga alohida e'tibor qaratishmoqda. Terilgan paxtani taroziga tortish, traktor tirkama aravalariga yuklash, paxta qabul qilish punktlariga tashish ishlarida o'rnatilgan qat'iy nazorat tufayli yig'im-terim mavsumi muvaffaqiyatli davom ettirilmoqda. Bundan tashqari xo'jalik dalalarida bir tekis unib chiqqan kuzgi bug'doy parvarishiga ham alohida e'tibor qaratilib, kuzgi agrotexnik tadbirlar sifatli olib borilmoqda. Mana bugun paxta yig'im-terim ayni avj pallasidamiz. Amudaryo tumanidagi mana Ulug'bek Sitakovning dala maydonidamiz. Bu kishi yer maydoni 60 gektar yer maydonidan bugungi kundagi hosilini ko'rib, odamni ko'zi quvonadi. Terimchilarni bir kunda terayotgan paxta hosilidan olayotgan daromadi 70-80 bir xillariga 120, demak 120 kilodan oshiqroq paxta terish imkoniyati bor. Buni bu yerda aholining o'ziga sharoit yaratib berilgan. Davlat shiponida issiq choy, qaynoq suv bor. Shuning uchun O'zbekiston Respublikasi fermer va dehqon xo'jaliklari tomorqa yer egalari kengashi nomidan, Qoraqalpog'iston Respublikasi fermerlar kengashi nomidan tuman hokimiyati bilan birgalikda bugun mana bu dalada bo'lib terimchilarni ishlarini ko'rib, ularni bir ozgina bo'lsa ham rag'batlantirish maqsadida o'zimiz qo'limizdan kelgan mana sovg'a salomlarni berdik. Bugungi kunda paxta terim birinchi terimida 1200 so'mdan naq pul har kunlik paxta terimi o'zi kunma-kun berilayotganligi bu albatta bu shu atrofdagi aholining daromadiga ham i bu yerga fermerning o'zini ham hosilining o'z vaqtida mana shu issiq kunlardan foydalanib terib olishiga ancha imkoniyat yaratib berilyapti. Bundan tashqari fermer xo'jaligi tomonidan yoshlarga yer berish uchun yonimizdagi turgan joyda 24 gektar yerga yoshlarga har bittasidan 20 sotix yer ajratib berilgan va bu yerdan bugungi kunda yoshlar ham unumli foydalanib ana o'zlarining hosillarini yig'ishtirib olayotgan bir kuzning bir ayniq qaynoq vaqtida mana shu dala o'rtasida yurib, ularga ko'taringa ruh berib, bugungi kunda mana shu paxta yig'im terimini o'z vaqtida
qanday ter bo'lishiga biz ham bir madadkor bo'lishga shu dalaning orasida yuribmiz. Shuning uchun nima deyman, hosilga mana shu Amudaryo tumaniga xalqiga yetishtirgan hosiliga, paxta yig'im terimiga, xirmonlariga baraka bersin. Biz ham xudo xolasa o'ylaymanki 2-3 kun ichida mana Ulug'bek Sitakov ham o'z planini bajaradi. 28,5 sentnerdan bugun kunda hosil ko'tarish rejasini o'z zimmasiga olgan. Lekin patalardagi paxtani hosilning bugun kunda barakotini ko'rib qarasak 35-35,5 sentnerdan hosil olishga va o'sha xirmonni undan ham yuqoriroq darajada topshirishga imkoniyati bor. Men o'ylaymanki, bu ham fermerga bir ortiqcha daromad, o'zining imkoniyatini yaxshilaydi. Bugun kunda mana shu